Assalomu alaykum. Kanalimga xush kelibsizlar. Bugungi videoda sizlarga Kanadaga ketish uchun qanaqa viza turlari bor, shular haqida qisqacha ma'lumot berib o'tmoqchi edim. Avvalambor, bu videoni qilishimdan maqsad Kanadaga ketmoqchi bo'lganlar, ya'ni o'qish uchun, ishlash uchun yoki immigratsiya qilishga qiziqqanlar uchun bu video foydali bo'ladi deb o'ylayman. Ko'pincha odamlar Kanadaga qaraganda Amerikaga ketishga qiziqishadi, ya'ni unga aloqador videolar YouTube'da juda ham ko'p, lekin Kanadaga aloqador bo'lgan videolar juda ham kam. Bu yerga qanaqa ketish mumkin, qanaqa yo'llari bor, o'zi Kanada o'zi qanaqa davlat, u yerda ham o'zbeklar bormi, unda bo'lsa nima ish qilishadi va shunga o'xshagan ma'lumotlar juda kam. Shuning uchun bu birinchi videoda umuman Kanadaga ketish uchun qanaqa viza turlari bor, shu haqida qisqacha ma'lumot berib o'tmoqchiman va xudo xohlasa keyingi videolarda undan boshqa yana ma'lumotlarni ham berib o'tishga harakat qilaman. Yana bir narsani aytib o'tishim kerakki, men immigratsiya ishlari bo'yicha yuristmasman, ammo o'zimni tajribamdan kelib chiqqan holda, ya'ni turmush o'rtog'im bilan ma'lum bir vaqt davomida Kanadada yashaymiz va bu yerga kelish davomida ancha tajribaga ega bo'ldim. Va bundan tashqari boshqa o'zbeklar ham qanaqa kelgan, qanaqa yo'l orqali kelgan, ular bilan ham tanishib chiqdim. Demak, bugungi mavzuyimiz Kanadaga borish uchun qanaqa viza turlari bor, shu haqida qisqacha ma'lumot bo'ladi. Va har bir punkt haqida yana alohida to'xtalib o'taman. Va qaysi ma'lumot sizga ko'proq qiziqarli tuyulsa, keyingi videolarda yana har bir punktni ko'proq ma'lumot berib, yana videorolik chiqarishga harakat qilaman. Demak, Kanadaga viza turlari ikkiga bo'linadi asosan. Birinchisi temporary, ya'ni vaqtincha viza turi, hamda ikkinchisi permanent, doimiy viza turi hisoblanadi. Vaqtincha viza turlariga eng asosiylarini sanab o'taman. Birinchisi bu travel and tourism, sayohat va turizm kiradi. Kanadaga sayohat turi ikki xil, ya'ni birinchi turida 6 oygacha, ikkinchi turi 2 yilgacha sayohat qilish mumkin. Ikkinchi vaqtincha viza turi bu student permit, ya'ni Kanadaga talaba bo'lib ketishingiz mumkin. Kanadada o'qishlar, ya'ni universitet, kollejlar soni ko'p va har bir provinsiyani o'zini qabul qilish sistemasi bor. Agar o'qishga kiradigan bo'lsangiz Kanadada, demak shu o'qishingiz necha yil davom etishiga qarab Kanadada qolasiz hamda o'qishni bitirganingizdan keyin sizga qo'shimcha 90 kun beriladi. Ya'ni shu vaqt davomida siz Kanadadan chiqib ketishingiz kerak yoki agar vizangizni turini o'zgartirmoqchi, ya'ni uzaytirmoqchi bo'lsangiz, uni ham qilishingiz mumkin shu vaqt ichida. Bundan tashqari, agar o'qishga ketmoqchi bo'lsangiz, bu protsessi, ya'ni hujjatlarni yig'ishni bir yil oldin boshlash kerak, chunki har xil hujjatlar topshiriladi. Umuman Kanadaga o'qishga ketish to'g'risida ma'lumotlar juda ham ko'p va xudo xohlasa bunga aloqador video yana bo'ladi alohida talablarga binoan. Uchinchisi work permit, ya'ni ishchi viza. Siz Kanadaga vaqtincha ishchi bo'lib ketishingiz mumkin. U uchun sizga Kanadadan ish beruvchi odam sizni ishga taklif qilish kerak. Sizni ishga taklif qilish uchun bo'lsa, u ish beruvchi sizni rostdan ham kerakli kadrligingizni isbotlab berish kerak. Va shundagina siz vaqtincha ishlash huquqiga ega bo'lib, Kanadaga borishingiz mumkin. Bu ishda, demak, ma'lum muddatgacha qolib ishlaysiz hamda ish vaqti tugagandan keyin qaytib ketasiz. Bu vizaning yaxshiligi shu vaqt davomida siz o'zingizni oilangizni ham chaqirishingiz mumkin. Bundan tashqari, agar Kanadada qolmoqchi bo'lsangiz, buni ham iloji bor. Ma'lum bir vaqt davomida ishlaganingizdan keyin PR-ga, ya'ni doimiy viza turiga topshirishingiz mumkin hamda
bu vizani olib bemalol Kanadada ishlab o'qib yurishingiz ham mumkin. Keyingi viza turi permanent residency, ya'ni doimiy yashash vizasi haqida. Kanadada permanent residency, doimiy yashash vizasini olish turlari juda ham ko'p, lekin bugun asosiy 6 turini aytib o'taman, chunki ko'pchilik shu yo'l orqali kelishadi. Birinchisi skilled worker, ya'ni malakali ishchi vizasini olish to'g'risida. Bu viza turi Kanadaga kerakli bo'lgan mutaxassislar, ya'ni malakali ishchilarni birinchisi federal skilled worker, ya'ni bu turga masalan, doktorlar, injenerlar, IT sohasida ishlaydiganlar, o'qituvchilar va shunga o'xshagan kasb egalari taklif olishi mumkin. Ikkinchisiga bo'lsa trade skilled worker, ya'ni unga asosan maishiy xizmat ko'rsatadigan ishchilar, ya'ni bunga masalan texnika xizmatimi yoki sartaroshlar, quruvchilar va shunga o'xshagan kasb-hunar egalari ishga taklif qilinadi. Ikkinchisi family class sponsorship, ya'ni oila a'zosiga homiylik qilish yo'li bilan viza olish. Bu qanaqa viza turi? Bu viza turi, agar siz Kanadada doimiy yashash vizasiga ega bo'lsangiz, siz o'z ota-onangizni va hattoki buva va bobongizni ham chaqirishingiz mumkin. Ular avtomat ravishda doimiy yashash vizasini olishadi. Faqat bu uchun siz Kanadada oxirgi ishlagan 3 yillik davomida topshirgan nalogingizni ko'rsatishingiz kerak va bu ma'lum bir miqdordan kam bo'lish kerak emas. 3-chi viza turi investors and entrepreneurs, ya'ni tadbirkorlik vizasini olish. Bunda siz Kanadaga investitsiya qilishingiz yoki o'z biznesingizni boshlashingiz mumkin. Keyingi viza turi Canadian experience class, ya'ni Kanadada ishlash tajribasiga ega bo'lgan ishchilar uchun. Bu vizaga topshirish uchun Kanadada 1 yil davomida to'liq ishlagan bo'lishingiz kerak. Agar Kanadada o'qishni bitirib, ish topib, bu yerda 1 yil davomida to'liq ishlab bersangiz ham bu vizaga topshirishingiz mumkin, lekin o'qish jarayonida ishlagan yillaringiz hisoblanmaydi. Ya'ni o'tmaydi. Keyingisi Quebec Experience Class vizasi. Bu qanaqa viza? Bilamizki, Quebec Kanadaning sharqida joylashgan bo'lib, u provinsiyada asosan fransuz tilida gaplashiladi. Shuning uchun bu provinsiyani o'zini immigrantlarni qabul qilish sistemasi bor. Bu viza turiga topshirishingiz uchun Quebec o'zidagi kollej yoki universitetda o'qigan bo'lishingiz kerak yoki Quebecga o'zida 1 yil davomida to'liq ishlagan bo'lishingiz kerak. Eng asosiysi fransuz tilini yaxshi bilishingiz kerak, ingliz tilini bilmasangiz ham. Bu viza turini olish uchun taxminan 12 oy vaqt ketadi. Va nihoyat oxirgi viza turiga yetib keldik. Provincial Nomination Program, ya'ni viloyat nomzodligi dasturi deb tarjima qildim. Bu qanaqa viza turi? Kanadaga immigratsiya qilmoqchi bo'lganlar uchun Kanadadagi har bir provinsiyani o'zini alohida immigratsiya programmalari bor va ularni talabi ham har xil bo'ladi. Masalan, qaysi tur provinsiyada qaysi tur soha vakillariga bo'lgan talab kuchli bo'lishi mumkin. Bu viza turida ham asosan malakali mutaxassislar ishga taklif qilinishadi. Albatta, bu aytib o'tilgan har bir viza turiga topshirishingiz uchun siz ingliz tilini bilishingiz kerak. Har bir vizada har xil, ya'ni IELTS bahosiga qarab bo'ladi asosan. Faqatgina sayohat uchun viza hamda oila a'zosiga homiylik qilishga topshiriladigan vizada ingliz tilini bilish ahamiyatga ega bo'lmaydi. Mana bugungi videoyim nihoyasiga yetdi. Kanadaga borish uchun qanaqa viza turlari bor, shular haqida iloji boricha qisqaroq ma'lumot berishga harakat qildim. Chunki agar har bir haqida ko'proq detallni ma'lumot beradigan bo'lsam, bu video soatlab davom etishi mumkin. Shuning uchun sizdan so'rardimki, qaysi viza turi sizga qiziqarliroq bo'lsa, kommentariyada yozib qoldirishingizni so'rayman va keyingi videoyimda xudo xohlasa shu mavzu bo'yicha, shu viza turi bo'yicha detallni ma'lumot berishga harakat qilaman. Bu birinchi videoyim bo'lgani uchun xato kamchiliklar bo'lsa, uzr so'rayman.
Albatta, keyingi videolarimda undan ham yaxshi, undan ham sifatliroq qilishga harakat qilaman. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha omon bo'linglar.